Dostlar, keyingi telefonlarımız Asr Smart do'konimizdan. Shahrixon, Makroda 2-chi etaji, 16-chi, 21-chi do'konlarimizdan. Birinchi telefonimiz Infinix Smart 6 telefonimiz. 2G 32 GB korobka dokumentlari bilan, 1 oy garantiyasi bilan, $100. Keyingi telefonimiz 4G 64 GB korobka dokument holati ideal yangi. Bu telefonimizni $120 qilib beramiz. Keyingi telefonimiz bunisini 7 GB operativ, 64 GB xotirasi bo'ladi. Korobka dokumenti yangi telefonimiz. Bu telefonimizni $40 kelishilgan holatda 128 GB'ligimizdan bor. So'ragan do'stlarimizga bir oy ham ishlamagan holati, ideal holatda yangi korobka dokumentlari bilan, bir oy garantiyasi bilan bunisini $130 qilib beramiz. Keyingi telefonimiz Redmi Note 10 Pro. Holati ideal, yangidek hech qancha ishlamagan korobka dokument, zaryadchik, g'ilofi, ignasigacha bor. 2600 so'm, 8G 128 GB'lik. Redmi Note 11imiz, bu telefonimiz holati ideal holatda, bunga ham bir oy bo'lmagan ishlaganiga, bu telefonimizni 1800 so'm qilib beramiz. 128 GB xotirasi, 4G 64 GB'lik Samsung Galaxy A32 telefonimiz, holati ideal holatda, koreyski. Bu telefonimizni $150 qilib beramiz. Keyingi telefonimiz Samsung S15G Gold svetida, holati ideal holatda, hech qanaqa qachqoqlar yo'q. Telefonimizni $250 qilib beramiz kelishilgan holatda. Keyingi telefonimiz Redmi Note 8 Pro, 4G 64 GB korobka dokument holati ideal. Bu telefonimizni 1,5 million so'm qilib beramiz. Redmi Note 19 telefonimiz korobka dokument holati ideal holatda. Bu telefonimizni 64 GB'lik. Bu telefonimizni 1,1 million so'mga qilib beramiz. Keyingi telefonimiz Samsung Galaxy A12. Bu telefonimizni korobka dokumentlari ham bor. 1,200 million so'm qilib beramiz. Samsung A01 telefonimiz korobka dokument holati ideal holatda, 32 GB. Bu telefonimiz 900 000 so'm qilib beramiz. Keyingi telefonimiz A10, Samsung Galaxy A10 telefonimiz korobka dokumentlari bor, holati ideal holatda. Bu telefonimizni $80 qilib beramiz. Keyingi telefonimiz LG, arzon telefon so'ragan do'stlarimizga 550 000 so'm qilib beramiz, 32 GB. Bu telefonimiz Lenovo korobka dokument holati ideal holatda. Bu telefonimizni 500 000 so'm qilib beramiz, kami bor kelishamiz. Keyingi telefonimiz Redmi Note 10 5G telefonimiz. Bu telefonimizni 128 GB, 6G 128 GB, 1,800 000 so'm qilib beramiz. Keyingi telefonimiz Redmi Note 10, 4G 64 GB, $160 qilib beramiz kelishilgan holatda. Keyingi telefonimiz Redmi 10 o'zi 6G 128 GB, 1,600 000 so'm. Honor so'ragan do'stlarimizga Honor telefonimiz X7C, $210 qilib beramiz. Keyingi telefonimiz Redmi 9. Redmi 9imiz 128 GB'lik. Bu telefonimizni 1,600 000 so'm kami bor. Redmi 9imizni 5G'si ham bor. Xo'p, bu telefonimiz holati ideal holatda, 128 GB'lik. Bunisi ham shunaqa, 1,500 000 so'm qilib beramiz. Ozgina kami bor. Keyingi telefonimiz Samsung, qizil telefon so'raganlarimizda Samsung Galaxy A02 telefonimiz, 1,100 000 so'm, ozgina kami bor. Keyingi telefonimiz Samsung 20S telefonimiz, 1,050 000 so'm qilib beramiz, 32-64 GB'liklari. Qora. Keyingi telefonimiz A03 telefonimiz holati ideal holatda. Bu telefonlarimizni hammasini korobka dokumentlari bor. 1,200 000 so'm qilib beramiz. Keyingi telefonimiz Samsung Galaxy A51 telefonimiz, 51 ishlataman degan do'stlarimizga videolarni yuborib qo'yasizlar. 51 telefonimizni 1,700 000 so'm qilib beramiz, holati ideal holatda. Redmi Note 8 telefonlarimiz 128 GB'lik korobka dokument holati ideal holatda, 1,5 million so'm atiga. Keyingi telefonimiz yonidagisi 4G 64 GB'lik Redmi Note 8 telefonimiz. Bu telefonimizni 1,250 000 so'm qilib beramiz kelishilgan holatda. Keyingi telefonlarimiz Redmi 9K telefonlarimiz, ikkita bor, 64 GB'ligi bor, 32 GB'ligi bor, 950 000 so'mga 1,000,000 so'm narxlari. Keyingi telefonlarimiz 9A telefonimiz bor, 850 000 so'm qilib beramiz. Bu telefonlarimizni Asr Smart do'konimizdan xohlagan istagan paytlarda kelib, soat 8dan kechikpayt ishdan keyin chiqqan do'stlarimizdan bemalol kelib xarid qilishi mumkin. Soat 10 gacha inshaalloh ishlaymiz. Makro tepasi 2-chi etajda,
16-21 dükkanlarımız. Şunindeyi qolgan telefonlarımız hem görüşüler mümkün. Hop, stiklo, zaşita, glob, hamma yo'g'imiz bor. Aksessuarlarımız yeterli derecede. Kesiler albatta. Ko'rib, kabellarımız, zaryadchilarimiz, naushniklarda, globlarda, ayollarimizga, opa-singillarga, hop, o'zimizga masalan, erkaklardagi ham bor. Stiklolarimiz chiroyli holatda qo'yib beramiz. Kelib, arzon va sifatli aksessuarlarni ham xarid qilishlar mumkin. Shuningdek, AirPods'larimiz bor. 50.000 so'm, 60.000 so'm, 200.000 so'mgacha har xil holatda knopkali telefonlarimizni ham keyingi videolarda kelishtirib, narxlarini aytib o'tamiz. Avtomobillarga ham hamma jihozlarimiz bor, xudo xohlasa. Telefonlarimiz, knopkalarimiz 130.000 so'mdan 300-400.000 so'm, 500.000 so'mgacha bor. Marhamat, Asr Smart do'konimizdan telefonlarimizni ko'ringlar, kelinglar, xarid qilinglar va sovg'alarga ega bo'linglar. Asr Smart do'konimiz bilan hamisha birga bo'linglar.